Assalomu alaykum, do'stlar. Biz Qo'qon стоянка kiyim bozoridamiz. Mana, ayollar kiyimidan boshlaymiz birinchi bo'lib. Mana shu ko'rib turganlaring narxlari bilan razmerlarigacha aytib o'tib ketamiz. Mana, ko'rib turibsizlar, hozir telefon nomerlarigacha olib beraman. Egasini, sotuvchini bemalol xarid qilib, olib sotaverasizlar. Mana, ko'ringlar, ayollar kiyimlari. Mana shu ko'rib turganlaring 56 razmergacha tushadi. Markiza XB materiallari. 56 gacha razmerlar tushadi bularda. Ulari cho'javalilar 35 mingdan. Mana ular ulari 38 qilib beramiz machaga. Mana shu ikkalasi. Ha. Mana bundan bag'i, mana ko'kdan bag'i 100 mingga uchtadan qilib beramiz bularni. Baqa ketaveradi. 100 mingga uchtadan, mana. 33 ming ana atrofida tushar ekanda. Mana, Shunaqa ko'rib 30 mingdan turibsizlar. tushadi. Bular ham 56 gacha razmer ketaveradimi? 54 gacha razmer tushadi. 54 gacha tushar ekan 12 ta razmer. viloyatga доставка miz bor. Ha, o'zlari ham доставка qilib beriladi. Kiyim yig'ib berish bo'yicha ham bizga aloqaga chiqaverasizlar, olasizlar. Bo'lmasa o'zlaridan olaverasizlar. Mana, доставка ham bor ekan. Telefon mashular, mana shu ko'rib turganlaring 40 ming so'mdan, mana, aytib o'tib ketdi yana bir marta, mana. 40 ming so'mdan. Telefon nomerni aytib yuboring. Hop, 99 bilan 587 37 37. Ko'ringlar, o'zlarini sotuvchilar, mana, sotishayotgan narxlari bilan olyapmiz. Video yoqqan bo'lsa, layk bosib qo'yasizlar.